Uchko'prik tumani Yakkamulla mahalla fuqarolar yig'inida obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla mezonlari asosida bunyodkorlik ishlari boshlanganiga hali ko'p vaqt bo'lgan yo'q. Lekin qisqa muddat ichida anchayin samarali natijalarga erishildi. Mahallaning har bir ko'chasida, xonadonlarida obodonlashtirish ishlari avjida. Ishchi xodimlar bilan birgalikda mahalla ahli ham bu ezgu ishlarga esh bo'lib, yashash hududlarining ko'rkam bo'lishi, infratuzilma yaxshilanishi uchun astoydil harakat qilmoqdalar. Prezident administratsiyasi, xalq qabulxonasi, viloyat va tuman mutasaddilaridan iborat ishchi guruh vakillari kunlik vazifalarni nazorat qilish barobarida mahalladagi har bir xonadon, ko'chalar holatini o'rganib, fuqarolarning muammo va kamchiliklariga ijobiy yechim topmoqdalar. Dastur doirasida mahalla hududining 8.4 kilometrlik yo'llarini asfaltlashtirish belgilangan bo'lib, shu kungacha 5.87 kilometr ichki yo'llar to'liq shag'allashtirildi. Aholining toza ichimlik suviga bo'lgan ehtiyojini inobatga olib, ichimlik suvi tarmog'ini tortish ishlari ham qizg'in davom etmoqda. Hozir shu mahalla fuqarolar yig'inida jida 1, jida 2 mahallalariga bitta suv ichimlik suv tarmog'i, bitta suv minorasi, bitta suv nasosi hamda 3.9 kilometr suv tarmog'i tortilish ishlari amalga oshirilyapti. Ushbu suv qudug'i tortilishi natijasida 300dan ziyod xonadon toza ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Hududni sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida 3ta yangi transformatorlar o'rnatildi. Mustahkam elektr simlari tortilib, eski yog'och ustunlar yangi beton ustunlar bilan almashtirilmoqda. Ayni vaqtgacha 83 dona yangi beton tayanch ustunlar o'rnatilishiga erishildi. Mahalla ahlining murojaatlari inobatga olinib, 1 kilometr masofada piyodalar yo'laklarini tashkil etish ishlariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Mahallada juda katta ishlar bo'lyapti. Ben şu kışlarda tuğulup şu aşık etken bizden hala bunlara nimani körmeganmiz. O da şehir bo'lib ketyapti. O zaman yo'limizdan ozgina tor yo'l edi asfaltimiz. Bu tomon trotuar yo'q edi. Bu kışlardan katta yo'lga chiqish uchun 800 metr yurish kerak edi. Yo'l tor, ikkita mashina aren bir-biriga yaqin bo'lib o'tardi. Hozir endi hozir bu yo'llar katta bir magistralli yo'lga o'xshab chiqyapti. Daholasa bitsa, bu tomonlarga ana trotuarlar qo'yilyapti. Shuningdek, ichki yo'llarni tekislash, ariq va latoklarni tozalash, xonadonlarning tashqi fasad qismlarini ta'mirlash va bo'yash, namunali tandir o'choqlar qurish, mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi qabristonlarni obodonlashtirish, maishiy chiqindilarni olib chiqib tashlash borasida ham ishlar jadallik bilan tashkil etilmoqda. Xonadonlarda oilaviy kutubxonalarni tashkil etish masalasi ham e'tibor markazida. Subsidiya asosida tikuvchilik mashinalarining topshirilayotganidan esa xotin-qizlar nihoyatda minnatdor. Bir so'z bilan aytganda, barcha islohotlar inson qadri, uning farovon turmushi uchun.